A endi kelin qilib olib keldimmi, o'zim tarbiyalab olaman. Shunda kelinlarni hammasi tarbiyasiz bo'ladi, shunaqa? To'g'ri, o'zi kelinlar umuman gapirishi kerak emas. Ko'p gap eshakka yuk. Asosiy qoida: o'g'lingizga umuman yaqinlashmaslik. Ha, to'g'ri-da, qanaqa niyatlarda siz bu o'g'lingizni katta qilgansiz? A kelin degani hamma narsaga ko'nishi kerak. Ko'z yumishi kerak, yemagan somsasi bo'lsa ham pul to'lashni bilishi kerak. Voy, tuhmat qilishsa ham jim yursin, chunki o'zini oqlasa, gap qaytargan bo'ladi. Siz uni qancha xo'rlasangiz ham, uyidagi gap ko'chaga chiqishi kerak emas. Hamma aytganingizni qilib, bittasiga ulgurolmagan kelinni butun mahallaga ovoza qilishingiz shart. O'g'lingizga ham qoyil qolmadim, g'irt xotin quli bo'pti. O'zini ota onasidan kechib, o'g'lingizni tanlab kelibdi. To'g'ri-da, endi nimaga hurmat qilish kerak? Sizni ko'nglingizga, qosh qovog'ingizga qarasin. Yelib, yugurib xizmatingizni qilsin, umuman tinmasin. Tag'in ko'p erkalatib meni. Axir siz beradigan tarbiya shunaqa bo'ladi-yu. Eh, yaxshilar, kelinam omonat. Omonatga xiyonat qilmanglar.